Narishda o'ynaymiz. Hop, don, don, ziki. Oo, Ey, yutdim. yutqizib Endi qo'ydim. shartimni bajarasan, hop? Hop. Anu bola boru, ana shuni o'raysan. San sevaman deb aytasan. Qani? Oo, ma bolanimi? Shashlik ham bor ekan. Aytdinglarmi? Gap yo'q bolalar, yeyaveramiz, salat ham aytinglar. E, qorin rosa ochilib ketdi-yu. A, bo'pti. Unda men boshladim. Man videoga olib turaman. Aha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ye, kim bu? Xullas, men sizni sevib qoldim. Ye. Meni? Ye, ana. Ha, sizni sevib qoldim. Mani seving, mani seving. Meni aytyapti. Men bilan gaplashasizmi? Xullas, o'ylab ko'rishim kerak. Qarang, shunday chiroyli qiz siz bilan gaplashaman deb kelyapti. Ye, g'alati-yu, zamon teskari bo'lib qoldi Xullas, shekilli. sizni rostdan sevib qoldim. Siz bilan gaplashishim kerak. Rostdan. Серьезно. Baribir meniki bo'lasiz. Lablaringga labim bossam maylimi? Bo'ynimni sochingga ossam maylimi? Bu kecha qochib hamma narsadan, oh jonim, bag'ringga shoshsam maylimi? Jonimsan deymanda jonimni berib, ochilib ketibsan qoshingni terib, bir bo'lsa ber desam yuzingni burib, sog'indim deysan-a qoshingni kerib. Ey maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Oh jonim, erkalab quchsam maylimi? Maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Bir kecha mehmonim bo'lsam maylimi? Ey maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Oh jonim, erkalab quchsam maylimi? Maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Bir kecha mehmonim bo'lsam maylimi? O'zimni jonim, mani asalim, shu kecha sog'inib borsam maylimi? To'ymayin oy yuzli yanoqlariga, lablaringga labim bossam maylimi? Shu kecha qona qol janonim bo'lib, kelganman yoningga sevgiga to'lib, sog'inchim sog'inib aytsam maylimi? Lablaringga labim bossam maylimi? Ey maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Oh jonim, erkalab quchsam maylimi? Maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Bir kecha mehmonim bo'lsam maylimi? Ey maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Oh jonim, erkalab quchsam maylimi? Maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Bir kecha mehmonim bo'lsam maylimi? Ey maylimi, maylimi, sevsam maylimi? Oh.